Hammaga avvalambor assalomu alaykum, bizning aziz obunachilarimiz. Bugun yana biz Olmaliq moshina bozorining mashinalarini обзор qilishga keldik. Biz albatta bir hafta bo'ldi moshina bozoriga chiqmaganimizga, bugun chiqaryapmiz va albatta подписка bo'lib qo'yib va layk bosib qo'ying videoga. Bo'lmasam qani, videoni boshladik. Matiz so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz yili nechi? Yo'q. 2010 yil. Пробег qancha? 100 ming пробег i. Mashinamiz краска bo'lgan, bo'lmaganmi? Bor, краска lar bor. Краска lar bor. Narxi qancha mashinamiz? 3000. 3000. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Variantga naqd. Telefon raqamingiz nechi? Telefon raqamingiz? 93lik 90. 585 93lik 585 585 07 11. 07 15. Rahmat. Damas so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz ichki ko'rinishi. Yil nechi mashinamiz? 21 yil. Mashinamiz orqa ko'rinishi. Пробег i qancha mashinamiz? 170 ming пробег i. Narxi qancha mashinamiz? 5,5 ming. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Yo'q. Telefon raqamingiz nechi? 3lik 666 38. 3lik 3 6 38 81. 3 6 38 8 81. 81. Rahmat. Nexia 2 so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamizning ichki ko'rinishi. Mashinamiz пробег i qancha? Пробег i 3200. 3200. Narxi qancha? 3700 kami bor. 3700 kam bor. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Yo'q, variant yo'q. Naqd. Variantga yo'q, narx. Telefon raqamingiz nechi? 90lik. 90lik 035 035 35 35 91. 91. Rahmat. Nexia bir so'ragan ekanlarimiz uchun. Bo'lyapti. Mashinamizning ichki ko'rinishi. Tegib ketdi. Tegib ketdi. Ne ehtiyot bo'lib tegib ketdi emas. Mashinamiz orqa ko'rinishi. Пробег i qancha mashinamiz? 800. 3800. Narxi qancha? Bu narxini 2600. 2600. Kami bor. 2600 kam bor. O'sha nomer bu ham. Ha? O'sha nomer bir xil. 035 35 91. Bizdan degan. Variantga berasizmi buni ham? Yo'q, bu naqdga bizniki. Variantga yo'q, naqd. Rahmat. Telefon nomeringizni ayting. Spark so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz ichki ko'rinishi. Mashinamiz пробег i qancha? 216 2013 yil. 2013 yil. Narxichi? Narxi 5,5 ming so'rayapti, kelishdi. 5,5 mingdan so'rayapti. Egasidan, Egasidan. egasidan. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Yo'q, variantga bermayman. Variantga bermaysiz. Menga bir kerak. Alloh sendan rozi bo'lsin. Harakat qil. To'rtta balo akkumulyator yangi. Mashinani narxi o'ng eshigida краска si. Eshigida bor ekan Aytdim-ku, hamma aytdi, chap eshigida. O'sha eshigi birov keldi. Telefon raqamingiz nechi? Telefon raqami 95lik 95lik 009 009 46 46 66. Rahmat. Alloh rozi Jiguli so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz пробег qancha? Пробег Narxi qancha? Yarim domiz. 2,5 deyapsiz. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Berilmaydi. Telefon raqamingiz nechi? 93lik. 93lik 37 ha? 38 01. 38 00. Rahmat. Lada Kalin so'ragan ekanlar uchun. Mashinamiz yaxshi holatda. Mana orqa ko'rinishi. Mashinamiz proyegi qancha? Bilmaysizmi? Sizniki emasmi? Mashina. Narxi qancha? 3000. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Naqdga. Telefon raqamingiz nechi? 3lik 189 02. 93lik 189 189 02 44. 02 44. Rahmat. Lacetti so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz narxi qancha? 7,5. 7,5. Mana mashinamiz orqa ko'rinishi. Probegi qancha mashinamiz? 114 ming. 114 ming. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Berishadi. Bersa. Telefon raqamingiz nechi? Yo'q, konkret. Ha, rahmat. Lada so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz probegi qancha? 4600. 4600. Narxi qancha? Narxi kelishadi. 3000 mi narxi? Menga berasiz. Narxi 3000 mi? 3000 narxi. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Yo'q. Telefon raqamingiz nechi? 94lik 123 Ha? 13 65. 13 65. Rahmat. Spark so'ragan ekanlarimiz uchun. Bo'pti, mayli. Nechinchi yil? Mana egalari. Mashinamiz yil nechi? 10. 2010 mi? Ha, 2010. Probegi qancha? 289. 389 ming. Qayer mashinasi? Ohangaron. Ohangaron. Narxi? Naqdga. Narxichi? To'g'ri kelib qolsa bank orqali ham kelishib ketaveramiz. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga yo'q. Variantga. Mashinamiz ana telefon nomeri nechi? 99lik 487 487 62 62 72. 72. Rahmat. Mana ichini olib. Mashinamiz ichi ko'rinishi. Taksi bo'lmagan, taksi qilinmagan. Taksi qilinmagan. Gaz yo'q, benzinga yurgan mashina. Benzinga yurgan. Faqat benzinda yurganman. O'zim uchun olganman, o'zim uchun minganman. Ha. Ballonlar yangi, Ballonlar. rasxod umuman yo'q bu mashinaga. Kraska bo'lgan? Ha? Kraska bo'lgan? Yo'q. Kraska. Avariya, avariya degan narsa bo'lmagan. Ha. Bizdan oldin olgan egasilardan ham so'raganman, bo'lmagan. Rahmat. Damas so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz probegi qancha? 7000. 7000. Mashinamiz probegi 7000. Mashinamiz orqa ko'rinishi. Mashinamiz ichi ko'rinishi. 24 deyapti. Narxi qancha? Yo'q, sen Mashinamiz narxi qancha? Narxi? Narxi 7600. 7600. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Bank bo'ladi. Faqat bank. Telefon raqamingiz nechi? 94lik 94lik 400 400 65 00. 65 00. Rahmat. Damas so'ragan ekanlarimiz uchun. Qulflab qo'y. Egasi ha. Narxi qancha? Narxi qancha mashina? 5,5. Пробег i qancha? 740. Narxi? Narxi hozir. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Berasizmi? Telefon raqami nechi? 93lik 188 77 72. Rahmat. Spark so'ragan ekanlarimiz uchun. Narxi qancha mashina? 4,5 deyapmiz. 4,5 ming so'rayapsiz. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Naqd. Naqd. Пробег qancha? 320. 320 ming. Telefon raqami nechi? Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik 015 015 43 43 13. 13. Rahmat. Gentra so'ragan egalarimiz uchun. Mashinamizni ichki ko'rinishi. Mana mashinamizni orqa ko'rinishi. Mashinamiz yili nechi? 22. 22-yil. Пробег i qancha? Пробег i 47,5 ming. 47,5 ming. Narxichi? 11,5 ming. 11,5 ming. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Yo'q, variantga yo'q. Variantga yo'q. Telefon raqamingiz nechi? Telefon raqamingiz nechi? 99lik. 99lik 910 910 68 68 70. 70. Rahmat. Damas so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz ichki ko'rinishi. Пробег i qancha? 250 ming пробег i. Mashinamiz orqa ko'rinishi. Yili nechi mashinamiz? 13-yil. Narxi qancha? 4,5 ming. Qayer mashinasi? Murat Piskentniki, Murat. Piskentniki, Murod Aliniki. Mashinamiz variantga berasizmi, bermaysizmi? Yo'q, naqdga. Naqdga. Telefon raqamingiz nechi? 94lik. 94lik 909 990 29 88. 29 88. Rahmat. Spark so'ragan egalarimiz uchun mashinamiz ichki ko'rinishi. Mashinamiz yili nechi? 10-yil, 2010-yil. 256 ming yurgan. 256 ming yurgan. Mashinamiz qayerga? Ohangaron. Ohangaronlik. Narxi qancha? 5 ming so'rayapmiz. 5 ming so'rayapsiz. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Yo'q. Narxi qancha? Yo'q. Telefon raqamingiz nechi? 97. 92lik 7. 7lik 7 544 544 37 72. 37 72. 72. Rahmat. Gentra so'ragan akalarimiz uchun mashinamiz ichki ko'rinishi. Mashinamiz orqa ko'rinishi. Mashinamiz пробег i qancha? 202 ming. 202 ming. Narxichi? 7,5 ming. 7,5 ming. Qayer mashinasi? Olmaliq mashinasi. Olmaliq mashinasi. Mashinamiz пробег i qancha? 202 ming deyapman. 202 ming. Kraskada. Kraska. Ey, billat. Odam Variantga benzinda. Gaz yo'q. Benzin. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Variantga. Variantga yo'q, berilmaydi. Berilmaydi. Telefon raqamingiz nechi? Ey, zo'r payt. 93 93 160 90 160 90 62. Rahmat. Bos jigar. Lada so'ragan ekanlarimiz uchun. Mashinamiz пробег i qancha? 249 209 ming. Narxi qancha? 11 ming. Qayer mashinasi? Ohangaron. Yil nechi? 2019. 2019. Telefon raqamingiz nechi? 95lik. 95lik. 359. 359. 18 84. 18 84. Variantga berasizmi, bermaysizmi? Ha, rahmat. Va obunachilar, videomiz shundan iborat edi. Xayr, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Xayr. Keyingi videolarda ko'rguncha. Xayr.